eng afsuslanarli holatlardan biri ota mast holida uyga keladi, ayoliga, bolalariga ozor beradi. Bu juda ham ayanchli holat. Chunki farzand otaga qarshi biror narsa qila olmaydi. Otaning haqqi ulug'. Qattiq gapirib qo'ysam yoki uni norozi qiladigan bo'lsam, yoki aytganiga qarshi ish qiladigan bo'lsam, ertaga men oq bo'laman, ota-onam norozi bo'ladi, oxiratim kuyadi degan tushunchada nihoyatda tushkunlikka tushgan holatda bizga maktublar bitishadi. Bunday holatlarni ko'rib achinib ketamiz. Lekin mana shu savollarga javob bo'lsin deb hidoyat to'g'risida gap ochdik. Hidoyat Allohdandir deganimiz ular kuyunib ketishyapti. Nega otamiz unaqa? Nega onamiz bunaqa? Nega erimni yo'lga sola olmayapman? Nima qilsam akamni, ukamni yoki opamni, singlimni to'g'ri yo'lga solgan bo'laman, holatini isloq qilgan bo'laman degan savollarning hammasiga javob shuki, avvalo hidoyat Allohdandir. Biz xohlaymiz yaqin kishilarimiz hidoyat topishlarini, Allohni tanishlarini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yo'llaridan yurishlarini, shariatga amal qilishlarini, yaqinlarga ozor bermasliklarini xohlaymiz. Lekin bu ham Allohning irodasi bo'lgan bir holatki, ularga hali hidoyat yetib kelmayapti.